Selamun aleyküm barchaga. Bugungi mavzumiz elektroliz. Gidroliz mavzusunu öttük oxirgi bo'lib. Gidroliz nima degani edi? Gidro su, liziz parçalayman. Yani su yordamida moddalarning, asosan tuzlarning gidrolizini gördük. Tuzlarning parçalanishi. Yani boshqa moddalarga aylanishi gidroliz edi. Bugungi mavzumiz elektroliz. Demek bu elektr toki yordamida moddalarni parçalash. Bu eng oddiy qoidasi. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, elektrolit eritmalari yoki suyuqlanmalaridan elektr toki o'tkazilganda elektrodlarda boradigan oksidlanish, qaytarilish reaksiyalari bu elektroliz. Tushunarlimi? Demak, bu yerdan parçalanish bor. Fakat su yordamida emas, elektr toki o'tkazilganda ba'zida suv ham ishtirok etadi eritmada, ba'zida ishtirok etmaydi. Tushunarlimi? Elektrolizning ikki xil turi bor. Eritmaning elektrolizi va suyuqlanmaning elektrolizi. Farqi nima ularning? Eritmada demak, o'sha elektrolit ionlaridan tashqari suvning ionlari bor. Qanaqa ionlar edi suvning ionlari? H plus bilan OH minus. Suyuqlanmada, masalan, natriy xloridni olsak, suyuqlanmasida ikki xil ion bor. Natriy va xlor. Eritmasida to'rt xil ion bor. Natriy, xlor, H plus, OH minus. Shuning uchun eritmaning elektrolizi sal murakkabroq. Suyuqlanmaning elektrolizidan ko'ra. Demak, bu yerda asosiy modda biz ishlatadigan bu elektrolit. Elektrolit nima degani edi? Elektrolitlar bular suvda eritilganda yok qizdirilganda iyonlarga ajraladigan moddalar, ya'ni elektr tokini o'tkazadigan moddalar. Elektrolitlar eritmada yoki suyuqlanmada elektr tokini o'tkazadi. Qattiq holatda o'tkazmaydi elektr tokini. Natriy xlor masalan. Qattiq holatda o'tkazmaydi dissotsiatsiya mavzusida ko'rilgan. Hop, endi elektrolizga qaytadigan bo'lsak, elektroliz olib boriladigan idish elektrolizyor deb nomlanadi yoki elektrolitik vanna deyiladi. Bu idish, bu probirka ham bo'lishi mumkin, kattaroq idish ham bo'lishi mumkin. Idishga, demak, biz birinchi keling eritmani olaylik. Natriy xlorni eritdik. Natriy xlor eritilganda juda tez dissotsiyalanadi. Chunki kuchli elektrolit. Natriy plus bilan xlor minus ionlarga dissotsiyalanadi. Eritma bo'lgandan keyin suvning ion ko'paytmasidan pH mavzusidan bilamizki, suv bor joyda H plus bilan OH minus ionlari mavjud. Doim mavjud. Faqat ular juda kam, lekin bor. Hech qachon tugamaydi. Tushunarlimi? Demak, to'rt xil ion bor. Elektr tokining ikki xil qutbi bor-a? Qaysilar edi? Plus minus, a? Plus va minus. Demak, minus va plus qismini olsak, shuni elektrodni ulaymiz ikkita qismiga va eritmaga botiramiz. Nima sodir bo'ladi? Demak, mana bu elektrod elektr tokini o'tkazadigan modda. U grafitdan qilinishi mumkin, u metallardan qilinishi mumkin, qattiq modda elektr tokini o'tkazadigan. Mana bu elektrodning zaryadi minus, bu elektrodning zaryadi plus. Xo'p, aytinglarchi, mana shu ikkita elektrodni eritmaga solib elektr tokiga ulasak nima sodir bo'ladi? Mana bu elektrod musbat, ya'ni u yerda ortiqcha elektron bor. Bu yoqqa qarab elektron kelyapti, ya'ni elektronlar bu yoqqa qarab harakatlanyapti. Bunisida elektron bu yoqqa qarab harakatlanishi kerak. Tushunarlimi? Demak, mana bu elektrod elektron beradi. Bu elektrod elektron oladi. Har doim
olingan va berilgan elektronlar soni teng bo'lishi kerak. Elektrolizda ham xuddi shunday. Demak, mana bu yerda ortiqcha elektron bor. Biz elektr tokka ulasak, bu musbat zaryadli elektron. Ya'ni musbat zaryad, manfiy zaryad, manfiy zaryadli elektron. Bunga qarab katyonlar siljishni boshlaydi. Katyonlar tortiladi. Katyonlar mana shu elektrodning atrofida yig'iladi. Anionlar esa bu elektrodning atrofida yig'iladi. Tushunarlimi? Xo'p, bu yerda elektron bor. Demak, katyon musbat zaryadli ion, musbat zaryadli ion katyon dedim. Elektron oladi. Elektron olish jarayoni qanday nomlanadi? Elektron olish jarayoni qaytarilish deb nomlanadi. Qaytarilish. Demak, mana bu elektrodda qaytarilish jarayoni sodir bo'ladi. Mana bu elektrodda, demak, mana ionlar elektronlarni beradi. Manfiy zaryadli ionlar, anionlar elektronlarni beradi. Bu jarayon elektron berish jarayoni nima deb nomlanadi? Oksidlanish. Xo'p, mana katyon mana bu elektrodga tortilganligi uchun manfiy zaryadli elektrodni nima deb nomlaymiz? Katod deb nomlaymiz. Anionlar musbat zaryadli elektrodga tortilib oksidlanadi. Bu elektrodni biz anod deb nomlaymiz. Tushunarlimi? Katyonning zaryadi qanaqa? Katyonning zaryadi musbat, katodning zaryadi qanaqa? Manfiy. Ko'pchilik xato qilishadi. Katodan musbat deydi. Musbat bo'lganda katyon unga qarab siljimasdi. Katyon musbat zaryadli ion, katod manfiy zaryadli elektron. Tushunarlimi? Anod musbat zaryadli elektron, anion manfiy zaryadli ion. Tushunarlimi? Demak, qanday xulosa qilamiz? Katodda qaytarilish, anodda oksidlanish jarayoni ro'y beradi. Elektroliz qoidasini yana bir marta takrorlayman. Elektrolit eritmasidan elektr toki o'tkazilganda elektrodlarda boradigan oksidlanish, qaytarilish reaksiyalari elektroliz deyiladi. Natijada elektrodlarda faqat va faqat oddiy modda hosil bo'ladi. Murakkab modda hosil bo'lmaydi. Bu eng sizga kerakli bo'lgan elektroliz tenglamasi teoriyasi uchun yordam. Oddiy moddalar hosil bo'ladi elektrodlarda. Bu endi qarang. Eritmada har doim bizda bir necha xil katyon va bir necha xil anion bor. Bitta elektrodda elektron olish, bitta elektrodda elektron berish boryapti. Xo'p, elektron oladi. Qaysi ion elektron birinchi bo'lib oladi? Mana shu savolga javob berishimiz kerak. Mana ikkita katyon bo'lgandan keyin bu holatda masalan natriy ioni va H+ bor. Boshqa holatda kumush ioni va H+ bo'lishi mumkin. Boshqa holatda temir va H+ bo'lishi mumkin. Ya'ni har xil metallarning katyonlari va vodorod albatta bo'ladi eritmada. Qaysi biri elektron bera oladi birinchi bo'lib? Vodorod oladimi yoki natriy oladimi? Bu yerda bilasizmi? Kurash boradi-da. Kurash boradi ikkita katyonni orasida. Elektron olish yaxshi jarayon-ku, kerakli jarayon. Kim oladi birinchi elektron? Kim kuchli bo'lsa shu oladi elektronni. Natriy kuchli emas. Demak, qaranglar. Katodda qaysi ion kuchli bo'lsa, shu birinchi bo'lib oladi. A berishda-chi? Kuchsizni beradi. Anodda ikkita bir nechta ion bo'lsa, birinchi bo'lib kuchsizni beradi. Hayot qonuni. Kuchlilar oladi, kuchsizlar beradi. Tushunarlimi? Demak,
Biz elektrolizni doğru yazışımız için katyonlar orasida bog'liqlikni bilishimiz kerak, ya'ni kuch kim kuchli, kim kuchsiz. Va anionlar orasida bo'ldi, shu bilan muammo tugaydi. Xo'p, katyonlar orasida kim kuchli, kim kuchsizligini qanday qilib bilib olamiz? Begetfning metallarning aktivlik qatori yordam beradi. To'g'rimi? Demak, litiy, kaliy, kalsiy, natriy, magniy, alyuminiy, marganet, rux. Tak, temir edimi, xrom edimi? To'g'rilab qo'yasizlar. Xrom, temir, demak, kadmiy, qalay, qo'rg'oshin, vodorod, mis, smog, kumush, oltin, platina. Ba'zi joyda platina, oltin, ba'zi joyda oltin, platina. Qisqa variantini yozdim. Xo'p, mana shu qatorda chapdan o'nga qarab metallarning faolligi qanday o'zgarardi? Kamayadi. Xuddi shu qatorda musbat ionlarning faolligi, ne kuchi deymiz, ortadi. Qanday xulosaga kelamiz? Demak, kim o'ngda turgan bo'lsa, ionlari orasida qaysi biri o'ngroqda turgan bo'lsa, shu kuchli. Agar mabodo bitta eritmada ikkita yoki uchta yoki undan ham ko'p kationlar yoki vodorod kationi bo'ladigan bo'lsa, birinchi bo'lib elektronni o'ngda turgani oladi. O'ng tarafdan boshlanadi. Demak, natriy bilan vodorodni solishtirganimizda kim oladi elektron? Natriy mi, vodorod mi? Albatta vodorod oladi. Mana shu qatorni biz uchga bo'lamiz. Mana shu qatorni uchga bo'lamiz. Demak, alyuminiydan keyin vodorodgacha, vodorod misgacha va misdan keyin. Tushunarlimi? Mana uchga bo'ldik. Demak, birinchi bu litiydan alyuminiygacha bo'lgan Doniyor. Keyin yozasiz. Metallarning kationlari eritmada elektron qabul qila olmaydi. Vodorod bunga yo'l qo'ymaydi. Demak, litiydan alyuminiygacha bo'lgan metal va H+ bo'ladigan bo'lsa eritmada, demak, faqat vodorod qaytariladi. Tushunarlimi? Ikkinchisi marganetdan vodorodgacha turgan metallar va vodorodni solishtiramiz. Bu temir, xrom, kadmiy, smog, smog deb nima? Qo'rg'oshin. Bunda ham vodorod ham metal ioni qaytariladi. Uchinchi holat. Demak, misdan platinagacha vodoroddan keyin joylashgan barcha metallardan qaysidir biri eritmada bo'ladigan bo'lsa va vodorod ioni bor albatta eritmada, shunda faqat metal qaytariladi. Tushunarlimi? Demak, kation bo'yicha muammo yo'qmi? Kim kuchli bo'lsa shu elektron oladi. Mana kuchli ligi qatori.
Ön taraftan başlayalımız. Ön rağda turganı birinci bölüm. Metal geçe kaytarladı. Şimdi anion boyunca. Anionlar bizde iki hıl. Doğru mu? Birincisi. Böyle de yazık olayım aynı. Birincisi. Yani bu katyonlar boyuncaydı. Bu anionlar boyunca. Anionlar iki hıl. Birinci turu. Bu kislorot saklamaydıgan anionlar. Bunlar klor minus, brom minus, yod minus. Sülfid bölüşü mümkün. Ve ikincisi kislorot saklı uçu. NO3, SO4, karbonat. Asosan şu uçalası bir yeritmelerde, masallarda. Hop, agar eritmada xlor bo'ladigan bo'lsa, elektron berish kerak. Kuchsiz beradi. Birinchi bo'lib. Xlor beradimi? OH'da qaranglar. OH bu nima degani? OH bu degani elektron kislorodda joylashgan degani. Ya'ni kislorod minus 2, vodorod plus 1. Bu yerda mana OH elektron berish kerak. Vodorod elektron bera olmaydi. Yo'q uni elektron. O'zi bitta edi, shuni ham berib bo'lgan. Kislorodda elektron var. Fakat kislorod berishi mümkün. OH beradi elektron degani bu kislorod beradi degani. Tushunarlimi mi? Kislorod beradi mi? Xlor beradi mi? Qaysi biri kuchsiz? Kislorodning elektromanfiyligi xlornikidan ko'ra yuqori. Demak, elektromanfiyligi metal maslarni qanday solishtiramiz? Elektromanfiyligi qancha katta bo'lsa, u shuncha kuchli degani. To'g'rimi? Demak, kislorod bilan xlor orasida tanlov bo'lsa, unda xlor beradi. Xlorning elektromanfiyligi kichikroq. Sadulla, tushundingizmi? Bu yerda vodorod qaytariladi, chunki vodorod natriydan ko'ra kuchliroq. Demak, qanday xulosa qilamiz? Agar kislota qoldig'ida kislorod bo'lmasa, mana bular va OHni solishtiramiz-ku, biz to'g'rimi? Yo bulardan biri yo OH. Kim beradi elektron? Agar bularda kislorod bo'lmaydigan bo'lsa, mana shular oksidlanadi. Oksidlanadi. Kislorod saqlamaydigan anionlardan ftor. Ftorid. Bu kislorotdan kuchli, shuning uchun bu oksidlanmaydi. Demak, kislorod saqlamaydigan anionlardan faqat ftor oksidlanmaydi eritmada. Qolgan barchasi oksidlanadi. Va OH'ni solishtiradigan bo'lsak, endi bu anionlarga nisbatan OH kuchsiz. Ne bu yerda 3 ta kislorod bor. 3 ta kislorod kuchli mi, bittasi kuchli mi? 3 tasi kuchli. Bittasi kuchsiz. Demak, OH beradi. Demak, mana bu OH oksidlanadi. Ya'ni uni tarkibidagi kislorod oksidlanadi-da, kislorod moddasiga aylanadi. Tushunarlimi? Xo'p, mana hammasi ochiq oydin bo'ldi endi. Ammoniy kationi. Buni o'ylab ko'rish kerak. Ammoniy bilan masala yo'qmi? Şimdi uyan metal maske o, biz fakat metalları borçlu görüyoruz. Lekin ammoniyini öyle bir görüş gerek. Ammoniyi de manıcı vadarot. Ne yüzü kaytarılış gerek. Yine bir vakit görüyoruz. Kızık görüyoruz. Şunlar mı? Anod böyüce, demek iki tak oy da buraya gel. Katod böyüce uçta. Man şunlarını bilseyiz demek tinglemanı yaz bilasız. Bunu biliş gerek yoddan. İndi karayın. Agar biz tuzlarning elektrolizini ko'radigan bo'lsak, 3 xil kation va 2 xil aniondan nechi xil tuz hosil bo'lishi mumkin? 3 xil kation va 2 xil aniondan necha xil tuz hosil bo'lishi mumkin? Olti xil. Nima o'ylab o'tiribsiz? Demak, alyuminiygacha metal kislorodsiz qoldiq, kislorodli qoldiq. Vodorodgacha alyuminiydan
Kislorodsiz kislorodli. Vodoroddan keyin kislorodli kislorodsiz. Keling yozamiz. Birinchiga masalan natriy xlorni olamiz. Demak, xohlagan bitta metal alyuminiygacha va kislorodsiz natriy xlor, kaliy brom, litiy, yadi. Tushunarlar? İkinci xili natriyni qoldiramiz da natriy sulfat qilamiz. Tushunarlimi? Bu üçüncü xili endi qarang, metalni vodoroddan keyin olay, çünkü burada ham vodorod ham metal qaytarilyapti da, sal muammo bor. Xo'p. Misni olaman. Mis xlorid. To'rtinchisi kumush nitrat. Nimaga kumush xloridni olmadım? Bo'ladimi olsan? Nega? Chunki kumush xlorid suvda erimaydi. Demak, elektrolit deyapmiz. Elektrolit deganda kuchli elektrolit bo'lish kerak. Suvda erimaydigan tuzlar elektrolizga ham, gidrolizga ham uchramaydi. Gidrolizga ham uchrashi uchun birinchi navbatda dissotsiatsiya bo'lish kerak. Elektrolizga uchrashi uchun ham birinchi navbatda dissotsiatsiya bo'lish kerak. Xo'p, 5-chi marganetdan vodorodgacha bo'lgan temir xloridni olamizda. 6-chisi keling temir nitratni olamiz. Mana 6 xil tuz. 6 xil gidroliz elektroliz bilsangiz bo'ldi, hammasini yozib bilasiz. Endi har birini bitta-bitta ko'rsataman sizlarga. Mana birinchisi natriy xlordan boshlaymiz. Natriy xlorni eritmaga soldik. Dissotsiyalandi. Elektr tokka uladik. Demak, katodda qaytarilish jarayoni boradi. Bu degani natriy plus bitta elektron olib natriyga aylanadi. Doğru mu şu? Hata ya bu. Vodorod qaytariladi deb turibman. Demak, H plus bitta elektron olib H ga aylanish kerak. Lekin bizda H degan molekula var mı? Nima bor? H2 bor. H2 bor. Demak, 2 vodorod 2 elektron qabul qilib H2 ga aylanadi. Ya'ni o'sha 2 chiqqan atom bir-biri bilan birikib molekulani hosil qiladi. Xlor minus elektron berib xlorga aylanadi. Bormi shunaqa molekula? Yo'q, xlor 2. Demak, 2 xlor, 2 elektron berib xlor 2 ga aylanadi. Elektrodlarda Doniyor, oddiy moddalar hosil bo'ladi. Vodorod, xlor qanday hosil bo'ladi? Hosil bo'lgan vodorod gaz u chiqib ketadi u. Gaz bo'lib, gaz pufakchalari chiqib ketadi. Katodni atrofida chiqayotgan bu vodorod bo'ladi. Anodni atrofida chiqayotgan bu xlor bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p, elektron balans qiladigan bo'lsak 2 2 1 1 olinayotgan, berilayotgan elektronlar teng bo'lishi kerak. Endi qarang, yozamiz. Natriy xlor plus suv. Tuz plus suv bu nima edi? Bu gidroliz edi. A gidrolizdan qanday farq qilamiz buni? Elektr tokini belgisini yozish kerak. Yok ki elektroliz deb yozish kerak. Tushunarlar? Chunki gidroliz bo'lib qoladi-da bu suv. Natriy xlor gidrolizga uchraydi. Xo'p, katodda nima chiqdi? Vodorod molekulasi chiqdi. H2. Anodda nima chiqdi? Xlor molekulasi chiqdi. Eritmada qolyapti mana bu 2 ion. Ular o'zaro birikadi. Nima hosil bo'ldi deymiz? Natriy OH hosil bo'ldi. Mana bularning koeffitsiyenti 1 va 1 bo'lishi kerak. Bu degani xlor 2 Bu degan natriy 2 Bu degan vodorod 4 Mana qo'ydik. Doğru mu? Suhrob telefon nima? Grafikda konsentratsiyasini ko'rsatadigan bo'lsak, nimani konsentratsiyasi? Natriy xlorning konsentratsiyasi qanday o'zgaradi elektroliz davomida? Mana shu qiziq bizga. Natriy xlor sarflanyapti. Sarflangan narsa kamayadi. Bu yoqqa kamayadi, bu yoqqa ortadi. Bu kamayib 0 gacha boradi bu. A natriy OH-chi boshida yo'q. Mana keyin hosil bo'ldi, bu ko'payib boryapti. Bu, demak, natriy OH, bu natriy xlor. Natriy OH-ga ma'lum qaytaradi.
Ortada u nechigachadir. Agar mabodo mana biz elektr tokini uladik. Qachondir tugaydi-yu natriy xlor, to'g'rimi? Tugadi u. Qaysidir vaqtdan keyin tugadi u. Keyin nima bo'ladi? Keyin suv parchalanadi. Chunki natriy OH hosil bo'lgan. Mana natriy xlor tugasa bizda suv bor, suv. Va natriy OH bor. Natriy OH elektroziga uchramaydi, chunki unda ham natriy kationi bor. OH farqi yo'q, qaysi OH, OH bilan OH bo'lsa biz suvdan elektroz qilaveramiz. Agar mabodo bu OH oksidlansa ham suv parchalanib OH hosil qiladi. Demak, agar mabodo natriy xlor tugasa, suv elektroliziga uchraydi. Alohida yozasiz. Tenglamani. Suv elektroliziga uchrab vodorod va kislorodni 2:1 nisbatda chiqaradi. Bu jarayon natriy xlor tugagandan keyin boradi. Tugamasdan bormaydi. Tushunarlimi? Unda ikinci turga o'tamiz. İkinci turdagi tuz natriy sulfatni oladigan bo'lsak, bu yerda demak, faqat xloridni o'rniga sulfat yozib qo'yamiz endi, to'g'rimi? Tak, sulfat OH. Endi kim oksidlanadi? Endi OH oksidlanadi. Natriy qaytarilmaydi. Buni qarang, qiziq hodisa. Suvning ikkita ioni ham parchalanyapti. Bu degani asosiy modda o'zgarmaydi degani. Qop ketadi. Qanday bo'lsa shundaylikcha qop ketadi. Demak, qarang. Yo'q. Vodorod natriydan kuchli bo'lganligi uchun, OH sulfatda kuchsiz bo'lganligi uchun. Demak, bu yerda qarang, vodorod bilamiz endi 2 ta elektron olib H2 ga aylanadi. Kislorod -2, O degan modda yo'q, 2 ga aylanishi kerak. Shuning uchun 2 ta atom olaman, -4 ta elektron. Shunda 2:4 1:2 teskarisiga yozsak 2:1. Ya'ni vodorod bilan kislorodning nisbati 2:1 doim, agar vodorod va kislorod o'sib bo'layotgan bo'lsa. Demak, bu yerda faqat suv elektroliziga uchraganligi uchun natriy sulfatni yozish shart emas. Vodorod plus kislorod. Natriy sulfat qoladi, ya'ni u qatnashmaydi. Umuman elektrolizga qatnashmaydi. Natriy sulfatning, demak, eritmadagi qanaqadir ma'lumotini bergan bo'lsa, undan foydalanmaysiz. Mana bu vodorod kislorodni topish uchun yoki suvning qancha parchalanganligini bilish uchun. U elektr tokiga bog'liq. Faqat suv parchalanadi. Bo'ldi. Bu bilan bu 2:1 emas, xohlagan nisbatda bo'lishi mumkin. Natriy sulfat shunchaki turibdi u. Xo'p, endi aytinglarchi, natriy sulfatning konsentratsiyasi qanday o'zgaradi elektroliz natijasida? Konsentratsiyasi qanday o'zgaradi? O'zgarmaydi demoqchimiz? Endi sarf bo'ladi. Ha? Ortadi. Nega? Chunki suv kamayapti, erituvchi kamayapti, eritmaning massasi kamayapti. Bu holat natriy sulfatning elektrolizi bu xuddi suvni bug'lanib ketganiga o'xshaydi. Natriy sulfatni eritmasini bug'latsak nima bo'ladi? Konsentratsiya ortadi. Xohlagan eritmani bug'latsangiz konsentratsiya ortadi. Suv kamayapti-ku. Aytaylik 200 gram eritma bor, 10%li. Bu degani 20 gram natriy sulfat bor. Biz elektroliz qildik, 100 gram suv chiqib ketdi. Lekin natriy sulfatning massasi o'zgarmadi. Demak 20 ni endi 100 ga bo'lishimiz kerak. Chunki 200 gram eritma 100 gram bo'lib qoldi. Konsentratsiya ortdi. Konsentratsiya ortadi. Faqat suv elektroliziga uchraydi. Mana bu holatda, ikkinchi turdagi holatimizda faqat suv elektroliziga uchraydi. Tushunarlimi? Xo'p, endi uchinchisiga o'tamiz. Mis xlorid. Mis xloridni suvda eritsak, mis va xlorid ionlariga parchalanadi. Vodorodmi, mismi? Kim qaytariladi? Faqatgina mis qaytariladi. Misdan platina va vodorod orasida faqat metal qaytariladi.
Fakat mit tavuk kaytarladı. Xlor mu aş mı? Xlor mu aş mı? Oksidlanadı. Tiz karacara ne oldu ingisiga? Bunda fakat modda elektrolizm. Su mu iştirak etmiyor elektrolizm. Ne demek mis plus 2'den 2'de elektron alıp mis gaylanadı. 2'de xlor 2'de elektron verip xlor gaylanadı. 2 2 bu 1 1 degani. Mis xlor plus su elektroliz. Demek mis çıktı, xlor çıktı ve su çıktı. Yani su bu yerde hiç kanda alakaya yiyemez. Çünkü ki eritmeliğini bildirip dursa böyle. Şunarlı mı? Agar mabodo, agar mabodo, mis xlori tugasa, qaysidir vaqtda u tugaydi u. Tok o'tkaza bersak u tugaydi u qaysidir. Keyin su alohida elektroliz bo'ladi. Ya'ni mis xlori tugagandan keyin su elektroliz bo'ladi. Keyin, undan keyin. Ko'pinda aytinglarchi, mis xloridning konsentratsiyasi elektroliz davomida qanday o'zgaradi? Ortadı, kamayadı, özgermaydı. Ortadı. Nol geçe kamayadı. Nol geçe kamayadı. Yok böyledi bir kaysıdır baktın ki. Umuman kalmaydı. Na mis, na klor. Mis, metal. Metal hosul bölgende katodge yopşup kaladı. Yopşup kaladı. Şuna koplaydı katodunu, yüzasını. A kislorod, klor, gazlar, vodorod bunlar çıkıp itadı bunlar. Mis eritma mı yok mu? Mis eritma da mı yok mu? Eritma deyip soplayımız mı yok mu misini? Eritma deyip soplamayınız. Çünkü eritma degani bu bir modda hamma joyda bir xil tarqalishi kerak. Doğru mu? Ovqat yeganingizda bir qoshiq mazali, bir qoshiq mazasiz bo'lmaydi. Hamma joyda bir xil bo'ladi. Chorligi ham tamiyam doğru mu? Amız eritmanın içi de. Lekin eritmayemez. Doğru mu? Yok mu? Bana şakar çayı takılayız. Koşuğu içi de durdu. Koşuğu eritmem yok mu? Koşuğu sosayacağım, onu kaytıp osayacağım. Şirinliği özgermeydi. Koşuğu eritmayemez. Şakar sosayız için. Su sosayız için. O özgertir adamı, konsentrasyonu? Ya kız gelsin. Demek şakar sosak, o eritme daha böyledi. İrisa, teyge çökme bu pişmese. Su sosak, o eritme böyledi. Koşuk sosak, eritme böyledi. O içi daha bölüş mümkün, leki eritme yemez. Eritme degeni bu, işte barca, işte muhtne, işte sistemini hemen cöyde bir hıl tarqalgan bölüş gerek. Zarraçaları. Mis xlorid tushunarlı mı? Fakat tuz uçuraydı. Tuz tugasa keyin su uçuraydı. Tuz tugamaguncha su elektrolizga uçuramaydı. To'rtinchisiga o'tamiz. To'rtinchisi kumush nitrat. Kumush nitratni eritmaga solganimiz bilan demak dissotsiyalanadi. Çünkü kuchli elektrolit. Kumush mi vodorod mi? Qaysi biri qaytariladi? Kumuş mu? Kumuş kaytarlar. Kaysi biri oksidlanadı? Yani bu yana aralaş. Demek mana bu yerde bizde fakat tuzun elektrolizi vardı. Bunda fakat suning elektrolizi vardı. Bunda aralaş elektroliziydi. Yani su ham katlaşdı. Kaysidir moddaning ioni ham katlaşdı. Bunisi de aralaş elektroliz. Bitta ion. Moddadan bitta ion suvdan. Bunisi ham shunaqa edi. Tushunarlimi? Xo'p, kumush plus kumush plus bitta elektron olgan bitta kumush, kislorodning ikkitasi 4 ta elektron beradi. Olingan berilgan elektronlar teng bo'lishi kerak. Bu degani kumush 4 marta ko'p bo'lishi kerak kislorodan ko'ra. Xo'p, kumush nitrat plus suv elektroliz
Katodda kumush, anodda kislorod, eritmada nitrat kislota. Kumush 4 barobar ko'p bo'lishi kerak kislorodda. Demak, kumush nitratni oldik ham 4 qo'yamiz. Suvga 2, bunga 4. Xo'p, aytinglar-chi endi. Kumush nitrat elektrolizida kumush nitratning konsentratsiyasi qanday o'zgaradi? Kamayadi. Nitrat kislotani kichi ortadi. Tushunarlimi? Chunki bu yerda aralash, bitta modda sarflanib, boshqa modda hosil bo'lyapti. Asosan masalalar 4 tasidan tushadi. Mana shu 4 tasidan tushadi. Bu 4 ta reaksiyalarni suv qilib ichish kerak. Qolgan 2 tasidan juda ham kam tushadi. Oxirgi yillar deyarli tushmayapti. Eritmada sabab bu yerda ham vodorod, ham metal qaytariladi. Aslini olganda bu yerda 2 ta parallel reaksiya ketadi. Lekin 11 sinfda birlashtirib yozib qo'ygan. Birlashtirib yozgan. Shularni endi mayli birlashtirib ko'ramiz. 4 ta yana 2 ta qoldi, 5 bilan 6. Temir xlorid. Yo, birlashtirib deganim 2 ta parallel reaksiya ketishini aslida bilish kerak. Ya'ni temir alohida qaytariladi, vodorod alohida. Ularning nisbati xohlagan nisbatda bo'lishi mumkin. Lekin birlashtirib yozgan shu 2 ta reaksiyani. Ya'ni birga elektroliz qilamiz. Temir xloridni suvda eritamiz. Temir bilan xlorid ionlariga ajraladi. Qaytariladigan metal qaysi? Umuman modda H qaytariladi. Temir ham qaytariladi-da. Ham vodorod, ham metal. Oksidlanadigan ion? Yo'q, faqat xlor. Qiziq-a? OH kim bilan birikadi unda degan savol. Yaxshi savol. Tak, xo'p, shoshilmanglar. Temir 2 ta elektron olib, temirga aylanadi. H+ 2 ta elektron olib, H2 ga aylanadi. Xlor 2 ta elektron berib, xloridga aylanadi. Olingan elektronlar 4 ta, berilgan 2 ta. Demak, bu 2 ga 1, ya'ni 1 ga 2 nisbat bo'lish kerak. Temir vodorodning yig'indisi va xlor 1 ga 2 nisbatda bo'lish kerak. Bu temir xlorid plus suv elektroliz. Nima chiqdi? Temir chiqdi. Vodorod chiqdi. Xlor chiqdi. 2 ga 1 bo'lish kerak. 2 qo'yib oldik bir. Ya'ni xlorni oldiga 2 qo'yish kerak. A temir bilan vodorod 1 ga 1 bo'lishi kerak. A temir xlor 2 ta degani bu mana bu yoqqa 2 qo'yishim kerak degani. A temir 2 ta bo'lib qoldi, lekin mana bu yerda bitta bor. Bu degani temir bilan OH ionlari birikadi degani. Mana bu qolib ketgan. Demak, temirning yarmi qaytariladi. Temirning yarmi qaytariladi. Temir gidroksid cho'kmaga tushadi. Katodda metal, temir, vodorod hosil bo'ladi. Anodda xlor hosil bo'ladi va temir gidroksidi cho'kmaga tushadi. Tushunarlimi? 6-chi turida esa mana buni qoldiramiz. Temir xlorid emas, temir nitratni olamiz. Temir nitratni olsak, demak bu yerda endi oksidlanadigan nima bo'ladi? OH bo'ladi. Kislorod -2 dan ikkitasi -4 ta elektron O2 chiqadi. 4, 4 ga 4, 1 u 1. Demak, temir, nitrat, plus su, elektroliz, temir, vodorod, kislorod. Demak, bu ham, bu ham, bu ham bir bo'lish kerak. Nitrat nima bo'ladi? Nitrat kim bilan birga? Temir endi mana qarang, bitta nitrat qolib ketyapti bu yerda. Nitrat vodorod bilan birikadi endi. Ikkinchi kation, mana bu kationning vodorod ko'proq ishlab chiqarilishi mumkin suv dissotsiyalanganda. Qarang, kislorod bilan vodorod 2 ga 1 suvda.
Ben bu OH köproq sarflanyapti shuning uchun yana vodorod hosil bo'laveradi eritmada. Demak ular teng nisbatda hosil bo'ladi-ku. Shuning uchun vodorodning ortiqchasi bilan endi nitrat bir kishi kerakda, nitrat kislota chiqadi. İkkita chiqadi faqat. Kumush xloridni qilganimizda bitta kislorod chiqqanda to'rtta nitrat chiqdi. Nitrat kislota. Endi ikkita chiqyapti. Vodorodni oldiga mana bu yoqqa suvni oldiga ekib qo'yamiz. Mana bo'ldi. Demek juda oddiy. Agar anion elektroliz bo'lmasa H bilan bog'laysiz. Anion elektroliz bo'lsa qolgan OH'ni bu katyon bilan bog'laysiz. Bo'ldi. Mana sizlarga 6 ta elektroliz. Bu faqatgina reaksiya. Nima hosil bo'ladi degan birinchi savolga javobimiz. Ya'ni elektroliz tenglamasini to'g'ri yozish. Mana bu moddani elektroliz qilganda katodda yo anodda nima chiqadi degan eng oddiy savolga javobni aytdim masalan. Bundan ham muhimroq javob savol bor. Bundan ham muhimroq savol bor. Qancha chiqadi? Qancha hosil bo'ladi? Qancha elektr toki kerak? Buncha elektr toki o'tganda qancha modda hosil bo'ladi? Bu qismi, ikkinchi qismi. Bunga demak javobni Faraday degan olim bergan. Faradayning ikkita qonuni bor. Faradayning birinchi qonuni va Faradayning ikkinchi qonuni. To'g'ri. Bu birinchi qonunni ko'rib chiqamiz bugun, ikkinchi qonunni keyingi darslarda. Faradayning birinchi qonuni. Elektrodlarda ajralib chiqayotgan moddaning massasi eritmadan o'tayotgan elektr miqdoriga to'g'ri proporsional. Qancha ko'p elektr o'tkazsang, shuncha ko'p modda chiqadi demoqchi. Ko'p M teng I T Y bo'lingan F formula. Ya'ni bizga Sadulla, mana bu nima bu? Aytaylik, kumush nitratning eritmasini elektrolizga uchratyapmiz. Kumush, kislorod, nitrat kislota. Suvni nega parchalaymiz? Suv aralash parchalanadi o'zi. Hozircha endi Faradga qaraymiz, tok kuchiga qaraymiz. Hozircha mana aytmoqchimanki, mana shu elektroliz bizda aytaylik kumush nitrat xohlagancha bor. Savol, yo mana buni massasini topish kerak, yo buni massasini topish kerak, yoki mana buni massasini topish kerak, yoki elektrolizga uchrayotgan moddaning massasini topish kerak. Xohlagan mana shu reaksiyada qatnashayotgan hosil bo'lgan moddalar yoki parchalanayotgan moddalardan birining massasini topmoqchi bo'lsangiz, mana bu formulani ishlatasiz. Mana bu ekvivalentning o'rniga qaysi moddaning ekvivalentini qo'ysangiz agar shu moddaning massasi kelib chiqadi. Tushunarlimi? Tok kuchini, vaqtni qo'yib, masalan 8 qo'ysak, ekvivalentni o'rniga kislorodning massasi kelib chiqadi. 108 qo'ysak, kumushning massasi chiqadi. 63 qo'ysak, nitrat kislotaning massasi chiqadi. 170 qo'yadigan bo'lsak, kumush nitratning massasi chiqadi. Bu aytgan sonlarim ekvivalentlari aytilgan moddalar. Xo'p, demak M tushunarli. M o'sha qaysidir moddaning massasi. Ekvivalent bu xuddi shu moddaning ekvivalent massasi. I tok kuchi. Tok kuchi nimada o'lchanadi? Tok kuchi amperda o'lchanadi. A yozadi. 1A, 2A, 10A. Amper degani bu. Bu tok kuchi bu. Bu T nimada o'lchanadi? T nima u? Vaqt. Vaqt. Vaqt nimada o'lchanadi? Sekundda o'lchash mumkin. Soatda o'lchash, minutda birinchi undan keyin minutda o'lchash mumkin. Soatda o'lchash mumkin, ha? Sutkada o'lchash mumkin, oyda, yilda, oyda o'lchanmaydi. Nega oyda o'lchanmaydi? Chunki oy har xil. Yilda mayli o'lchash mumkin. Lekin asosan sekund, minut, soat.
Sekund, minut, soat asosamizda. F Faraday soni. Faraday soni. Bu doimiy son. O'zgarmas son. Tushunarlimi? Faqat o'zgarmas bo'lgani bilan bu yerda vaqt bizda 3 xil birlikda berilishi mumkin. Vaqtga qarab u o'zgaradi. Agar vaqt sekunda berilayotgan bo'lsa, Faraday soni 96500 ga teng. A minutda berilayotgan bo'lsa-chi? Shunchaki sekunddagi qiymatini olishga bo'lamiz. Chunki 1 minutdan necha sekund bor? 60 sekund bor. Mana buni olishga bo'lsak 1608 chiqadi. Soatda berilsa, endi bu qiymatni olishga bo'lamiz. Chunki 1 soatda 60 minut bor. Shunda 26.8 chiqadi. Tushunarlimi? Demak, Faraday soni 3 xil qiymatga ega, R ga o'xshab, universal gaz doimiyasiga o'xshab. Universal gaz doimiyasi bosimga bog'liq edi. A bu vaqtga qarab o'zgaradi. Endi savol, shunaqa masala. Kumush nitrat eritmasidan 10 amper 2.68 soat davomida o'tkazildi. Katodda hosil bo'lgan kumushni va kislorodni anodda hosil bo'lgan. Massalarni toping, deydi. Kumushning massasini topish uchun tok kuchi 10, vaqt 2.68, ekvivalent kumushning ekvivalenti 108 bo'lamiz 26.8 ga, chunki vaqt soatda berilyapti. Mana bilan mana buni qisqartirsak 10 108 chiqadimi? 108 gram chiqdi. Kislorodning massasi 10 amper 2.68 qara 8 kislorodning ekvivalenti 8 2608 bo'lib 8 gram chiqadi. Yo'q, kislorod bu yerda element, ya'ni O bo'lib O bo'ladi-da, u keyin birikadi-da, ikkita O. 8 deb olasiz kislorodni. Ekvivalentini. Ikkinchi savolni ham ko'rdik-a? Birinchi savolimiz, birinchi muhim jihati bu. Nima usul bo'ladi? İkincisi qancha usul bo'ladi? A uchinchisi endi u elektr toki ortiqcha berilganda, yo modda kamroq bo'lganda, yo ortiqcha bo'lganda qancha chiqishi, uni masala yechib o'rganamiz. 22-test elektroliz mavzusidan ba'zi savollarni ko'rib chiqamiz. Demak, 6-savol. Bu kumush nitrat eritmasi massasi 200 gram. 8,5 foizli eritma, shu eritmadan demak 0,5 amper tok kuchini 3860 sekund davomida o'tkazganda katodda qancha gram modda hosil bo'ladi? Faradayning birinchi qonuni bo'yicha kumushning massasini topa olamiz, to'g'rimi? 0,5 ni ko'paytiramiz 3860 ga, ko'paytiramiz 108 ga, kumushning ekvivalentiga 96500 ga bo'lamiz. Qancha chiqadi? O'shanda 2.16 chiqdi. 2.16. Demak, 2.16 gram kumush olish mumkin. Agar bundan keyin diqqat qilinglar. Agar mabodo ham eritmadagi modda haqida ma'lumot berilayotgan bo'lsa, bu konsentratsiya ko'rinishida, bu massa ko'rinishida, bu molar konsentratsiya ko'rinishida va tok kuchi bilan vaqtni berilayotgan bo'lsa, unisi orqali ham, bunisi orqali ham tekshirib ko'rish kerak.
Tushunarlimi? Qarang. Men ertalab Doniyor turganda otasi pul berdi. 20 ming berdilar-da 4 ta non olib kelgan. Siz 100% non olib kelib bilasizmi? Yo'q. Bo'p chiqdi. Noyvoyxona yopiq. Magazin yopiq. Non hali chiqmagan. Tugab qolgan. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Bo'lishi mumkin. U katta ehtimol bilan 4 ta non olib kelishi mumkin. Lekin olib kelmasligi ham mumkin. Keyingi safar yana xuddi shunday 20 ming berdi otasi. 4 ta non olib keldi. U 2 ta non bilan kelyapti, uyga kirib keladi. Nimaga? Non qolmagan boshqa. Non 2 ta ham bo'lishi mumkin. Bo'lmasligi ham mumkin. Qachon u 4 ta non olib kelib biladi? Non ko'p bo'lsa, endi. Non ko'p bo'lsa, ochiq bo'lsa, ochiq bo'lgan bilan qanaqa bo'ladi? Sizda unaqa bo'lmaganmi? Siz bordingiz, non tugamadi, 10 minutdan keyin chiqadi deydi, yarim soatdan keyin chiqadi deydi. Kutib turasizmi yarim soat? Men kutmayman. Boshqa joyga boradi masalan. Tushunyapsizmi bu obrazni shunaqa deyapman-da? A keyingi kun nonga chiqdi Doniyor. Non bor. Novoyxona ochiq. Lekin pulni olish esidan chiqdi-da uni. Yana non yo'q. Demak, siz nimadir sotib olmoqchisiz. Uni sotib olishingiz uchun shu tovar bo'lishi kerak va pulingiz ham bo'lishi kerak. Qarang endi. Mana bu yerdagi kumush nitratning massasini topamiz. 200 100% 8.5% qancha? 17. 170 gramida 108 gram kumush bor. 17 gramda qancha? 10.8 gram kumush bor. Har doim buni tekshirish kerak. Bu holatda to'g'ri, mana bu eritmada 10.8, ya'ni 2.16 gramdan ko'p bo'lganligi uchun sizni javobingiz to'g'ri chiqdi. Agar men masalan o'zgartirsam, men buni 1.08 qilaman. Men buni 0.85% qilganimda siz bunga e'tibor berardingizmi yo'qmi? Bermabsiz-ku. Darrov tokdan hisoblab qo'ygansiz bo'ldi. Yo men buni topdingizmi? Topdingizmi? Topgan bo'lsangiz yaxshi. Ba'zilar 0.8 chiqdi, keyin buni chiqdi. Ba'zilar mana tok shuncha o'tyapti-yu deb top qo'yadi-da. Siz men buni 20 gram qilsam yoki buni 0.85% qilsam 2.16 javobi xato bo'ladi. Chunki eritmada shuncha bormi yo'qmi o'zi shuni ham tekshirish kerak. Bu o'sha 3-chi holat edi-da bizda. Birinchisi nima chiqadi, ikkinchisi qancha chiqadi, uchinchisi endi solishtiramiz. Tok kuchi yetadimi shu moddaga shuncha chiqishi uchun yo'qmi? Tushunarli bo'ldimi? Shunga o'xshash savol bor edi-yu, topish qiyinini. Shunda teskarisi bo'lardi-da. Eritmadagi modda kamroq bo'lib qolardi. Aynan shu savol yo'q. Mayli. Birinchi savol. Biz eritmalarning elektrolizini ko'rdik-ku, suyuqlanmaning elektrolizini ko'rmadik. Ana qarang. Masalan, natriy xlorning eritmasini elektroliz qilganimizda vodorod chiqadi, xlor chiqadi, natriy OH chiqadi. A natriy xlorning suyuqlanmasini elektroliz qilganimizda natriy bilan xlor chiqadi. Chunki vodorod yo'qda suyuqlanmada. Suyuqlanma bu nima degani? O'sha qattiq osh tuzi bor-ku. Shuni bitta qoshiqqa olib olovga tutib turing. Nima bo'ladi? Eriydi, suyuqlanadi. Qoshiq erimaydi. Qoshiqni erish haroratidan ko'ra natriy xlorni erish harorati pastroq. Qoshiqda eriydi u. Qoshig'ingiz nari bo'lsa qorayib qoladi. Keyin uni tozalaysiz mayli. Tushunarlimi? Tozalanmaydi. Tozalanmaydigan narsa yo'q bu hayotda. Tushunarlimi? Natriy xlor.
suyuqlanmasini elektroliz qilganimizda natriy bilan xlor olamiz. Mana shu narsaga ham e'tibor berasizlar. Suyuqlanmami, eritmami? 42.5 gram modda suyuqlanmasi elektroliz qilinganda anodda xlor ajralibdi. Javoblarni qaraydigan bo'lsak, barcha javoblar ishqoriy metallarning xloridlari. Bu degani metal bir valentli. Mana shu moddani biz elektroliz qilamiz. X bilan xlor chiqyapti. 2 2 qo'yamiz. 42.5 gram xlorid 11 2 litr normal sharoitda xlor. Xo'p, 11 2 litr necha gramligini topsa bo'ladi, to'g'rimi? 22 4 litri 71 gram bo'lsa, bu 35,5 gram chiqadi. Demak, moddaning saqlanish qonuni bo'yicha xlor demak 35.5 chiqqan bo'lsa, jami chap tarafdagi massa 42.5 bo'lsa, bu necha chiqadi? 7 chiqadi. 7 gramiga 35 grami to'g'ri kelsa, 35.5 gram ekvivalentiga qancha to'g'ri keladi deymiz? 7 chiqadi. 7 gram ekvivalent. Bu qaysi moddaning ekvivalent massasi? Bu litiyning ekvivalent massasi. Shuning uchun modda litiy xlorid o'ynamang. Shunga o'xshash savol bir nechta ekan, bittasini tushuntirib qo'yaylik. 11-chi savol. Hozirgini o'zi desa ham bo'ladi. Noma'lum modda qarang, juda bir g'alat savolda bu. Noma'lum modda elektroliz qilinganda suyuqlanmasi, Doniyor, elektroliz qilinganda vodorod ajralib chiqibdi. Qayerda deysiz? Anoddami, katoddami? Anodda vodorod chiqibdi. Anodda vodorod chiqibdi. Anodda vodorod chiqadimi? Gidrit misi chiqadi, to'g'ri. Faqat vodorod minus bo'lgan moddani elektroliz qilsak, anodda vodorod chiqadi. Vodorod qaysi moddalarda minus? Gidritlarda. Demak, bu XHX valentligini bilmaymiz endi. Bu yerda javoblar berilgan edi, xloridlar hammasi bir valentli edi, shuning uchun men bir valentli qilib oldim. Ammo bu moddada unaqa emas bu masalada. Demak, buni suyuqlanmasini elektroliz qilsa, katodda metal va anodda vodorod chiqadi. 4.8 gramini elektroliz qilganimizda 6.72 litr chiqargan. Bu x 22 4 litri 2. X qancha chiqadi? 0.3 0.6 mi? 0.6 gram. Mana. O'ng tarafdagi massa ham 4.8 mi? Vodorod 0.6 bo'lsa, x qancha bo'ladi? 4.2 bo'ladimi? 2 gramiga 0.6 gram to'g'ri kelar ekan. Vodorodning ekvivalenti 1 gram. Unda X ning ekvivalent massasi qancha? 7 mi? 7. Bu ham litiy gidrid chiqdi. Litiy gidrid chiqdi. Noma'lum modda tarkibidagi elektron, proton va neytronlarning yig'indisini toping. Massa bu proton bilan neytronlarning yig'indisi 8. Endi elektronlari 3'te bunda, 1'te bunda 4'nü koşamız. 12 çıkadı. 12 yegen. Hop, 15. savol. Uyuvchi kaliy nima degani? Kaliy OH eritmasi, doğru. 500 gram 8 amper toki bilan 18.6 soat davomida elektroliz qilindi. Natijada 10% eritma olinibdi. Dastlabki eritmaning konsentratsiyasini toping. Xo'p, natriy OHni, kaliy OHni eritmasini elektroliz qilsak, u yerda suv bor. Qaysi bir elektrolizga uchraydi? Kaliy qaytarilmaydi, vodorod qaytariladi. OH bo'lganligi uchun biz kislorod yozamiz. Demak, kaliy OH qolaveradi. Kaliy OH o'zgarishsiz qoladi, faqat suv elektrolizga uchraydi. Natijada eritmaning konsentratsiyasi ortadi. Demak, suv elektrolizga uchrayapti. Mana shu elektrolizga uchragan suvning massasini topib olamiz. Tok kuchi 8 soat 18.6
Suvning ekvivalenti 9, 26 8 deymiz. Shundan ich chiqadi. Mayli, 40 necha? 49. 50 qilib ola olaylik. 50 qilsak bo'lmaydi. 49 ni 9 mi? 49 ni 9. 50 da? 50. 50 gram suv elektroliz bo'lgan. Bu degani ikinci eritmenin masası kaçı? İkinci eritmenin masası 507 50 gram su elektroliz bölgemizde 450 gram koyan mı? Eritmedeki masası, moddanın masası 450 gram 0,1 gram köpetiremiz 10 foizli 45 gram kali OH bor oxirgi eritmada su elektroliz bölgenliği uchun. Birinci eritmada ham 45 gram kali OH bor deb olamiz. Çünkü fakat su elektroliz bo'lyapti. Shunda M1 500 kichkina M 45 foiz 45 ni bo'lamiz 500 ga ko'paytiramiz 100 ga 9 foiz chiqadi. Ya'ni boshlang'ich eritma dastlabki eritma 9 foizli bo'lgan. Şimdi 8 faradga o'tsak ham bo'ladi. Faradeyning birinchi qonunini yana bir marta yozaman. Tok kuchi vaqt ekvivalent bo'lingan Faraday soni. To'g'rimi? Diqqat menga bo'lsin. Ben şu ekvivalentini alıp çap tarafı götkesem ne oluyordu? M bölüngen ekvivalent ten I kare T bölüngen F bölüp oluyordu. Doğru mu? Matematik. Hop M bölüngen ekvivalent bunu mu bu? Ne maddeydi bunu ha? Mol ekvivalent deydi bunu. Mol ekvivalent deydi bunu. Mana qarang. Massani MR'ga bölsek, yo molar massaga bölsek, mol çıkadı. Massani ekvivalent massaga bölsek, mol ekvivalent çıkadı. Doğru mu? I bilan T'nin ko'paytması bu I nima bu? Tok kuchi T vaqt. I bilan T'ning ko'paytmasi Q deb yuritiladi. Q bu tok miqdori. I tok kuchi, tok kuchi o'tyapti. Vaqtga uni ko'paytirsak qancha tok o'tgani chiqadi, ya'ni tokning miqdori chiqadi. Tok miqdori Q tok miqdori yozib qo'yasiz o'sha birinchi formula oldiga. Bu kulonda o'lchanadi bu. Kulonda o'lchanadi. Tok miqdori kulonda o'lchanadi. Demak, mol ekvivalent Q bo'lingan F deb yozsak bo'ladi. Mana bu yerda vaqt sekundda bo'lishi kerak. Ya'ni tok miqdori bu 1 sekundda qancha tok kuchi o'tgani. Qancha tok kuchining bir o'sha sekundga 1 ga ko'paytmasi Q'ni beradi. Kulon. O'sha 96500 bo'lganda, mana bu sekundda bo'lsa, T sekundda bo'lsa, F nimaga teng? 96500 ga. Demak, bu Q bo'lingan 96500. N1 bo'lganda, agar Q teng 96500 bo'ladigan bo'lsa, Q ning ham miqdori 96500 bo'lsa, agar shunda n ekvivalent nechi bo'ladi? 1 bo'ladi. To'g'rimi? Ya'ni qo'yam 96500 bo'lsa, 96500 96500 ga bo'lsak nechi chiqadi?
Bir çıkadı. Bir çıkadı. Bundan kılınan xulosa. Bundan kılınan xulosa. 96.500 kulon tok miqdori eritmadan o'tkazilganda bir mol ekvivalent modda parçalanadi. Bir mol ekvivalent moddalar hosil bo'ladi. Buni keyin daftarga boshqa rangda ruchka bilan yozib qo'yasiz. Urg'u. Tushundingizmi? Tushunarlimi 96.500? 96.500 o'zi qaytariladi nima degani? Bir mol ekvivalent qaytariladi biz deyamiz. Masalan H+ elektron oladi deyamiz. 96.500 o'tkazsak, 1 mol ekvivalent vodorod hosil bo'ladi. 1 mol ekvivalent vodorod qancha? Necha gram? 1 gram-a? 1 mol ekvivalent vodorodda necha dona vodorod ionlari bor? 6.02 10 darajasi 23. İyon deyman, molekula demayman. Atom soniga teng-da bu. 1 gram vodorodda nechta atom bor? 6.02 10 darajasi 23. Demak 1 gram vodorodda nechta ion bor agar u atom emas ion bo'lsa? 6.02 10 darajasi 23 ta. Har bir vodorod qaytarilishi uchun bittadan elektron kerak. Biz aslida mana bu bitta elektron oladi deymiz, u 1 mol elektron olish kerak. Demak 6.02 10 darajasi 23 ta ionlar qaytarilishi uchun, ya'ni 1 mol vodorod qaytarilishi uchun 6.02 10 darajasi 23 dona elektron zarur. Mana shu elektronlarning qiymati ularning zaryadlarining yig'indisi 96.500. Demak 96.500 kulon bu 6.02 10 darajasi 23 ta elektron yoki protonning zaryadi. Elektron bilan protonning zaryadi tengmi? Plus 1 minus 1. Faqat ishora bo'yicha farq qiladi ular. Qiymati bir xil, faqat ishorasi har xil, plus minus. Demak 96.500 kulon bu nisbiy zaryad. Tushunarlimi? Nisbiy deganda biz nima tushunamiz? 6.02 10 darajasi 23 tasi. Absolyut zaryadni topib bo'ladimi? Demak elektronning yoki protonning, proton yoki elektronning absolyut zaryadi nechiga teng bo'ladi unda? 96.500 ni bo'lamiz 6.02 10 darajasi 23 ga. Chunki 96.500 kulon, yana bir marta aytaman, charchamayman aytishdan. Bu 1 mol elektronlarning zaryadi. 6.02 10 darajasi 23 ta elektronning zaryadi. Xo'p, ayting nechiga chiqdi? 10 darajasi minus 23. 96.500 ni 6.02 ga bo'ling. 1600 6 chiqdi. 6 bo'lish kerak. Qaytib bo'ling. 96.500 kalkulyatoringiz xato. Boshqa kishi ham bo'lib ko'rsin. 1600 03 deylik mayli. 1603 mi? Yo, yana bitta noli bormi? 16.300 emasmi? 6.300 bo'ladi-da, agar. Ha, 16.300. Shunaqami mana? Endi buni qarang, 1.6 qilaman. Virgulni mana bu yoqdan bu yoqqa siljitaman. 4 ta xonaga siljitaman. Asosni 4 ta xonaga kichraytiraman. Daraja 4 ta xonaga kattalashadi. Minus 23 ga 4 ni qo'ysak necha bo'ladi? Minus 19 kulon. Mana bu. Bir donagina. Bir donagina. Elektronning yoki protonning zaryadi. Absolyut zaryad. Nisbiy zaryad 96.500 kulon. Demak 96.500 kulon o'tkazilganda 1 mol ekvivalentdan moddalar chiqadi. Hozirgi o'sha tok miqdorining yana bitta o'lchov birligi bor. Bu farad deyiladi. Farad deyiladi.
Mana shu quning f ga nisbati farad deb yuritiladi. Farad. Nu 1f, 2f deb f deb o'lchanadi. 1f, 2f, 3f, 5f deb yoziladi. Bu degani 1 farad, 2 farad, 3 farad, 5 farad, 100 farad. Quning f ga nisbati 1 farad bo'lishi uchun q 96500 bo'lishi kerak. Bu degani, bu degani 1 farad yoki 96500 kulon o'tkazilganda 1 mol ekvivalent dan moddalar hosil bo'ladi. Yozib qo'yasizlar keyin. Bir farad yoki 1 farad yoki 96500 kulon. Zapsini qaytib ko'rasiz. Xo'p, 1 mol qaysidir moddaning hosil bo'lishi uchun, parchalanishi uchun qancha farad kerakligini endi topib bilamizmi? Farad bilan ishlashni bilishimiz kerak. Qarang, mis xlorining 1 molini qaytarish uchun, ya'ni misni qaytarish uchun necha farad kerak? Necha farad kerak? Mis plus 2 qaranglar. Bu nima degani? Mis 2 ta elektron olish, 2 mol elektron olish kerak degani. 1 farad berganda sen 1 ta elektron berasan, 1 mol elektron berasan yoki olasan. Demak 1 mol mis xloridning qaytarilishiga Doniyor 2 farad kerak. Endi Doniyor aytadi, 1 mol mis nitratning qaytarilishiga qancha farad kerak? Ha? İçimde aittim, videoda aittim bilmeydim. Bunga ham 2 farad kerak, chunki bunda ham mis. Da. Endi aytingchi, mis sulfatning 1 moliga necha farad kerak? Ha? 2 farad. Unga ham 2 farad kerak, to'g'ri, chunki bu yerda mis plus 2. Ya'ni necha farad kerakligini bilish uchun Sa'dulla do'stim kationning zaryadiga qarang. Kationning umumiy zaryadi, agar kation 2 ta bo'ladigan bo'lsa, 2 ko'paytira olasiz. Xo'p, 1 mol suvning parchalanishi uchun necha farad kerak? Kalla nima uchun berilgan? Ha. Vodorod plus 1, o'rtoqlar. 2 ta vodorod bor. Biz 2 ta vodorodni qaytaramiz. Har biriga bittadan farad kerak. 2 farad kerak bunga. Alyuminiy xlorid, xo'p. 3 farad kerak. Alyuminiy sulfat. Kalla nima uchun berilgan? 6 farad. Tilni emas, miyani kuchaytirish kerak. Ha? Qancha kerak? 6 farad kerak. Xo'p, Sa'dulla. Kumush nitratgacha? Bir farad kerak, chunki plus 1 kumush. Tushunarlimi? Endi qaranglar. Bizda mis sulfat eritmasi bor. Va shu eritmada 2 mol mis sulfat saqlanadi va xohlaganingizcha suv bor. Mana shu eritmadan 3 farad o'tkazsak necha gram katodda modda hosil bo'ladi? Xo'p, qarang. Yettalab turdingiz. Otangiz sizga 100 ming beryaptilar-da. Bor non olib kelyaptilar. Nechta non olib kelasiz? 5000dan. 5000dan hisoblang. Ha. 20 ta non olib kelasiz. Aslida necha kishi oilada? 5. 5 kishi 20 ta non yeb biladimi? 5 kishi yeb kalani ishlatish kerak-da. Sizga
4'te opke deyişler gerek mi? Yok 2'te opke deyişler gerek mi? Özüyüz sintez analiz kılışız gerek de. Demek bizge 2'te, yok 4'ten 17 adı. Deyişiz de kogarını kaytarı veredi bu. Plüz opke miydi? Bilmeseyiz ege. Şunu deyiz mi? Böyle de karayın. 2 mol müsülfat var turu. Onun elektrolizi uçun tur farad kerek. Lekin biz tur faradmaz, uç farad ötkazyapmiz. Parçalangani parçalanadi, qolgani qop ketaveradi. Bir molmiz, ya'ni 64 gram misning qaytarilishi uchun 2 farad kerak, to'g'rimi? A 3 farad bersak unda qancha hosil bo'ladi? 96. Yoki ekvivalentidan olasiz. 32 gram misning hosil bo'lishi uchun 1 farad, ya'ni xohlagan bir moddaning 1 mol ekvivalenti hosil bo'lishi uchun 1 farad kerak. A 3 farad bersek 96, to'g'rimi? Endi 2 mol misulfat bor. Xohlaganingizcha suv bor. Mana shundan 5 farad o'tkazamiz. Fakt bu, o'tkazamiz. Savol. Katodda hosil bo'lgan modda yoki moddalarning suxrob massasini toping. Hisoblang. Qayerdan oldingiz? 110ni qo'shdingizmi? Yo'q. Ha. Qanaqasiga 300 kelgan 110 chiqarish mumkin? Ha. Endi qarang. Endi qarang. Endi qarang, mana qanaqa holat, kulgili holatda siz bordingiz. 4 ta non ber dedingiz. A novoyizgada 2 ta qolgan deyapti. Siz uni uryapsiz. 4 ta ber dedim, 4 ta ber dedim. Unaqa bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Sizga aytayapti, 4 ta yo'q, 2 ta bor. A siz nega 5 ga ko'paytirasiz? 5 mol ekvivalent bormi eritmada? Yo'q. Demak, mis sulfatning to'la parchalanishi uchun 4 farad yetadi, bo'ldi. Lekin biz 5 farad o'tkazdik. 5 farad o'tkazdik. 1 farad ham qolgan, 1 farad ham sarflangan. Nimaga sarflanadi u? Suvga sarflanadi u. Demak, 4 farad bunga sarflanadi, 1 farad bunga sarflanadi. Demak, 4 kara 32 128 1 kara 1 1 129 gram chiqadi jami. Kulaman men keyingi darsda. Yech olmasangiz, sizga o'xshab. Oltin 3 xlorid bor. Eritmada. 2 mol. 10 farad o'tkazamiz. Yo'q. 5 farad o'tkazamiz birinchi. Keyin 1 farad. 2 mol oltin xlorid bor. Uning 1 moliga 3 farad kerak-ku. A 2 moliga 6 farad kerak-ku. A bizda yo'q 6 farad. 5 farad bor. Ekvivalenti 197 bo'lingan 3. Ekvivalentini topish uchun Doniyor, ekvivalent videosini ham ko'rib chiqing. Atom massasini valentlikka bo'lamiz. Demak, 1 farad berilganda 197 taqsim 3 gram oltin chiqadi. Endi shuni 5 ga ko'paytiramiz. Qara 5. 328 3 gram. Tushundingizmi? Yigirmanchi savol. Mis sulfat eritmasi elektroliz qilinganda deyapti. Demak, kislorod, mis va sulfat kislota hosil bo'ladi. 2 2 2 qo'yamiz. Qarang, nima deyapti? Katodda deyapti, gaz chiqdi. Bormi katodda gaz? Qani? Kislorod gaz. Bu anod bu. Katodda gaz yo'q-ku. Demak, bundan qiladigan xulosa, modda tugagan, undan keyin suv elektrolizga uchragan,
Va undan mana katodda gaz chiqyapti, vodorod. Qarang. Katodda 22.4 litr gaz chiqdi deyapti. Bu degani 1 mol gaz chiqqan. 1 mol gaz chiqqan bo'lsa necha mol suv parchalangan? 1 mol suv parchalangan. 1 mol suvning parchalanishiga necha farad kerak? 2 farad kerak. Ajami bo'lib 3.2 farad sarflangan, sarflangan. Bu fakt bu. Demak, mana bunga 1.2 farad sarflangan. 2 ga bo'lib bo'lsa bo'ladi. Massani topish uchun ekvivalentni faradga ko'paytirasiz. Yoki faradni 2 ga bo'lib molni topib, keyin undan topasiz. Farqi yo'q. Qaysisiga qulay? Ekvivalent 80, 1.2 ko'paytiraman. 96 gram chiqadi. 96 gram demak. Yoki bunday qilasiz. 1 moliga 2 farad kerak-ku. 1 moli 1 zo olmish, unga 2 farad kerak. 1.2 farad x deysiz, undan 96 chiqadi. Har xil. Foizini toping deyapti. 320 gram eritma. 96 ni 320 ga bo'lamiz, 100 ga ko'paytiramiz. 32 foizli eritma chiqadi. 30 bo'lsa 30. 30 foizli eritma. Xo'p, 24. 163 gram 10 foizli natriy OH eritmasidan 7 farad tok o'tkazamiz. Hosil bo'lgan eritmaning massa ulushini toping. Natriy OH elektrolizga uchramaydi. Sulfat kislota ham natriy OH ham eritmada elektrolizga uchramaydi. Demak, nima uchraydi unda? Suv uchraydi. 18 gram suvning parchalanishi uchun necha farad kerak? 2 farad kerak. 7 farad. Demak, 63 gram suvni parchalaydi. 63 gram suv parchalanib ketadi. Natijada hosil bo'lgan eritmamiz necha gram bo'lib qoladi? 163 dan ayramiz 63 ni 100 gram bo'lib qoladimi? Hop. A natriy OH'ning massasi o'zgaradimi yo'qmi? Yo'q, chunki suv elektroliz bo'lyapti. Demak, 163 100% edi. Shuning 10% qancha? 16.3. Demak, 16.3 kichkina m o'zgarmaydi. Shunda konsentratsiya 16.3 ni bo'lamiz 100 ga. Ko'paytiramiz 100 ga 16.3%.